Qozog'iston O'zbekistonning Markaziy Osiyodagi yirik hamkori. Aniqroq gapiradigan bo'lsak, 2020-yildan beri ushbu mamlakat Xitoy va Rossiyadan keyin O'zbekistonning 3-chi yirik sherigiga aylandi. 2017-yilda ikki mamlakat o'rtasida iqtisodiy hamkorlik strategiyasi imzolangan va bu hujjat O'zbekiston bilan Qozog'iston o'rtasida tovar aylanmasi hajmining o'sishiga turtki bo'ldi. Buning natijasida o'tgan 5 yil davomida ikki mamlakat o'rtasida savdo aylanmasi 2 milliard dollardan 4 milliard dollarga yetdi. Umuman O'zbekiston bilan Qozog'iston iqtisodiyoti bir-birini to'ldirib bormoqda. Bugungi kunda mamlakatimizda Qozog'iston kapitali ishtirokida 1109 ta korxona tashkil etilgan. Qozog'istonda esa O'zbekiston rezidentlari 1400 dan ortiq korxonalarni ochgan. Shuningdek, savdo kooperatsiyasi asosida ikki mamlakat o'rtasida yirik loyihalar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston va Qozog'iston prezidentlarining kengaytirilgan tarkibdagi muzokaralarida o'zaro savdoni oshirish bo'yicha prioritetlar belgilandi. Prezident Mirziyoyevning aytishicha, shu yil yakunida tovar aylanmasi 5 milliard dollarga yaqinlashadi. Bu ko'rsatkichni ham 2 barobarga oshirish imkoniyatlari bor. Bu borada ikki mamlakatning ulkan salohiyatidan foydalanish, talab yuqori bo'lgan mahsulotlarni o'zaro yetkazib berishni ko'paytirish lozim. Buning uchun bosh vazirlar o'rinbosarlari boshchiligida ishchi guruh tuzish va qo'shma tashqi savdo kompaniyasini tashkil etishga kelishib olindi. Shuningdek, kooperatsiya loyihalarni ilgari surishga alohida e'tibor qaratildi. Energetika, avtomobilsozlik, kimyo, elektrotexnika, qurilish, logistika va boshqa sohalarda yirik loyihalarga start berilishi mamnuniyat bilan qayd etildi. Hozirda loyihasi ishlab chiqilayotgan xalqaro sanoat kooperatsiyasi markazi yangi loyihalarni shakllantirish uchun muhim maydon bo'lishiga ishonaman, dedi Shavkat Mirziyoyev. Muzokaralar chog'ida hududlar o'rtasidagi hamkorlik imkoniyatlaridan maksimal darajada foydalanish zarurligi aytib o'tildi. Kunigacha bo'lib o'tgan biznes forum doirasida ham yangi investitsiya bitimlari va savdo shartnomalari salmoqli to'plam imzolandi. Yana bir muhim yo'nalish bu energetika. Prezidentlar energetika quvvatlarini modernizatsiya qilish va qurish, geologiya qidiruv va tabiiy gazni chuqur qayta ishlash bo'yicha loyihalarni ilgari surishga kelishib oldilar. Tranzit salohiyatidan foydalanish va uni oshirish hamkorlikning muhim yo'nalishlaridan biri sifatida qayd etildi. Bugun biz yuk tashuvlarda barqaror o'sishga erishdik. Ikki tomonlama va tranzit tashishlar uchun qulay sharoitlar yaratishga kelishib oldik. Yuk tashish hajmini bir necha barobar oshirish maqsadida transport infratuzilmasini kengaytirishga qaratilgan loyiha tezlashtirishga ahdlashib oldik, dedi Shavkat Mirziyoyev. Muzokaralar yakunida ikki davlat hukumatlariga erishilgan barcha kelishuvlar ijrosini qat'iy nazoratga olish va tegishli yo'l xaritasini kelishib topshirildi.